bloger savdogarlikka ko'chib ketibdi. Limonlar bor, anarlar bor. Aka, limon qancha bo'lyapti? Limon 6000 lira akajon. Aka, siz oldin bloger edingiz. Tinchlikmi bu? Yigit kishi 40 kunlar oz yedi-ku. 6000 dona 1000 so'm akajon. Nechta qo'yib? Maqtashni ham qotirib olar ekansiz-ku. Qoyil, qoyil. Anor nechi pul bo'lyapti? 6000. 6000 akajon. Onar 5000 dan. 5 ona. 20 20.